Assalomu alaykum. Xo'p, bugun ertalab qo'ygan koboltimizda tayyor bo'ldi. Bu koboltga hop, istoriyada aytib o'tganimizdek, ruliga koja, obshivkalari koja, ruliga knopka, kruz kontrol, magnetofon, hamma narsalarini ishlatib, cho'tki hop qilib berdi. Xo'p, bitta-bitta endi mana ko'rsatib o'tamiz mashinaga. Xo'p, mana obshivkasidek materialli joyini koja qilib berdi, chok tushirib, cho'tki chiqdi. O'zini oyna ko'taradigan knopkalariga podsvetka terib berdi, o'zini salon rangidan qilib, berizdovi qilib. Bilasiz, kobalt o'zida yonmaydigan bo'ladi. Keyin ruliga knopka qo'yib, ishlatib berdi hamma narsasini. Kobalt mana o'zini zavodskoy ruliga knopka qo'ydik, kontrol ishlaydi, polni. Bu yog'i o'zini zavodskoy magnetofoniga ishlaydi hamma knopkasi. Plus shu o'zini ruliga koja tikib berdik, Aurora kojadan. Qorovsiz cho'tki chiqqan. Airbaglariga choklar tushirib, komplektida qilib berdi hammasini. Ya'ni zo'r chiqdi, podsvetkalari ham mana rulikka ham berizo berang. Salonga mos bir xil bo'lib yonib turibdi. Rulik knopkalarini aytib o'tdim, bu yog'i magnetofonga, bu yog'i cruise control. Tabloda tushyapti, ishlaydi hamma narsasi. Cho'tki chiqdi. Podsvetkalar qilib berdi u, RGB yonadigan, yonadigan. Rang o'zgaradigan, har xil qilib. Qizil, sariq, yashil, o'chib, ko'k. Xohlagan rangni o'zgartirib qo'yaverasizlar. Mana bu yoqda obshivkasi, podsvetkasi. Cho'tki chiqdi mashinamizda ham. Kimga kerak bo'lsa shunaqa narsalar, qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Cho'tki qilib qo'yib o'rnatib ishlatib beramiz. O'rtasi mana koja tikilgan bo'lsa ham, unaqa og'ir emas signallar ham. Ishlaydi. Cho'tki chiqqan. Polni apparaturalar qo'yilgan, peshalkalar, kolonkalar bor. To'rtta obshivka shunga bo'lgan bu mashinada. Orqa obshivkasidagi kojalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bir yo'la mana komplektda bir xil bo'lib cho'tki bo'lib chiqqan. Podsvetkalari yonib turibdi. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaveringlar. Max tuningga cho'tki qilib qo'yib o'rnatib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar, bizni kuzatishda davom etinglar.